ustoz biz ishxonada olti yetti nafar ba'zan ko'proq kishi jamoat bo'lib peshin va asr namozini o'qiymiz jamoatimizda namozdan keyin salomlashish odati paydo bo'libdi hamma bir biri bilan qo'l berib salomlashishadi men bu ish bidat bo'lsa kerak ertalab salomlashamiz birga o'tirib tushlik qilamiz tushlikdan keyin namozga kiramiz namozni o'qib bo'lib salomlashish islomda bormi desam ha bor deyishyapti sahih dalil keltirmaguncha menga qo'l cho'zmanglar salomlashmanglar dedim shu holatga xo ki oydinlik kiritib bersangiz bismillah alhamdulillah vassalotu vassallam ala rasululloha uh, ya'ni bu narsa agar sunnat uh, ma'nosida qilinayotgan bo'lsa bid'at bo'ladi ya'ni bu sunnat shunday qilish kerak deb uh, ya'ni nima uchun aynan namozdan keyin ko'rishyapti odamlar namozdan keyin ko'rishyapti bo'lmasa ovqat yeyib bolgandan keyin ham bir ko'rishsak bo'lmaydimi hojatxonaga kirib chiqqandan keyin ham bir ko'rishib qo'ysangz ovqa yeyib bo'lgandan keyin bir ko'rib qo'ysangiz namoz o'qib bo'lgandan keyin bir ko'rishib qo'ysangiz u xonadan bu xonaga o'tsangiz ham yaxshimisiz deb bir ko'rishib qo'ysangiz masalan ha desa ko'rishish yaxshiku deyilsa yani bunda bu darajada bunday bir chuqur ketib ha deb ko'rishvermaydi ya'ni ko'rishish sunnati odobiga o'zi qaraydigan bo'lsak bir mo'min odam ikkita mo'min bir birini ko'rishmay qolgan paytda ko'rishish endi assalomu alaykum deyish bor masalan haligi aytiladi bir daraxt aylansa ham salom bersin bir birini ko'rmay qolsa salom berish bu boshqa narsa lekin qo'l bilan berib ko'rishib ha deb yonma yon bir biri bilan ko'rishiavermaydi bu narsada haraj bor undan tashqari agar buni sunnatda shunday deyilgan bo'lsa bu bid'at bo'ladi ham chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ha deb bunaqa qilib turib namozlardan keyin sahobalar qo'l berib bilan qo'l berib ko'rishavermagan shunday ya'ni bundagi dalil nima desa sahiy dalil nima buni ko'rishmaslikka desa rasululloh qilmaganliklari bo'ldi shu yetmaydi bizga bizga dalillikka agar qilgan bo'lsa dalil olib kelsin qiladiganlar dalil olib kelishi kerak rasululloh besh vaqt namozdan keyin butun sahobalar kelib ko'rishardi agar sahobalar bir biri bilan ko'rishgan bo'lsa rasululloh bilan avol ko'rishish kerak rasulullohni oldida navbat bo'lib ketishi kerak edi tiqilib hamma kelib o'zini urib rasululloh bilan ko'rishib olay deb namozdan keyin kelib qo'llarini ushlab ketishi kerak edi bunaqa narsa hech ko'rilmagan hech ko'rilmagan bunaqa narsa shuning uchun bu rasululloh qilmagan sunnat bo'ladi qilmagan ishlarini qilib yana dalil olib kel deyish bu insofdan emas bu ee, ya'ni bu narsada qilmagan odam dalil olib kelmaydi qiladigan odam dalil olib keladi qiladigan odam dalil olib kelsinki shu ish sunnatligiga bu qilmaydigan odamni da dalili rasululloh turibdilar mana rasululloh rasululloh qilmadilar mana bu ishni işte. rasululloh qilmagandan keyin biz ham qilmaymiz bu ishni işte. deyiladi salom berishda işte, nimasi yomon deydigan bo'lsa endi rasululloh qilmagan ishlarni biza ham qilmasak nimasi yomon rasululloh qilmagan ishni işte, qilishni işte, nimasi yaxshi bo'ladi uni mana bu tomondan qarash kerak bo'ladi modomiki bu ibodat deb qilinyaptimi savob bo'ladimi shu ish agar savob bo'ladi deb qilinayotgan bo'lsa albatta biz rasulullohga ergashib qilishimiz kerak bo'ladi vaollohu alam